Ishni qulpinoyni muzdek suvda chayni soda bilan yuvib tozalashdan boshlaymiz. Yuvilgan qulpinoylarimizni har birini quritib, yaxshilab artamiz va 15 daqiqaga sovutgichga yuboramiz. 32 foizli молочный shokolad kerak bo'ladi. Qaysi shokoladdan foydalanganimiz storiesda ko'rsatib o'taman. Микроволновка yordamida eritib olamiz. Har 10 sekundda ochasiz va aralashtirib turasiz. Xuddi shunaqa massa hosil bo'ladi. Qulpinoy botirishga qulay idishga solamiz va yaxshilab uramiz. Havolari chiqib ketishi kerak. Sovib olgan qulpinoyni shokoladga belaymiz. Bandi bo'lmasa, зубочистка dan foydalaning. Shokoladga belangan qulpinoyni siltab, chetini sidiramiz va pergament solingan idishga qo'yamiz. Зубочистка ni ehtiyotkorlik bilan chiqarib yuboramiz. Endi 20 daqiqaga sovutgichga joylaymiz. Qolgan shokoladimizni мешок ka joylaymiz va ko'rsatilgandek qilib ustidan siqib chiqazamiz. Yo'l tushirish texnikasini sekinroq ko'rsatishga harakat qildim. Yana 10 daqiqa sovutgichga yuboramiz. Keks uchun mo'ljallangan qog'ozchalarga qulpinoyni joylab, idishga teramiz. To'liq retseptni video tagida yozib qoldiraman. Ishlatgan barcha mahsulotlarim кондитерский do'konlarda bor. Коробка ga joylab, xohishga ko'ra bezatamiz. Man konduren. Retsept tayyor. Retsept yoqqan bo'lsa, nodirangizni duo qilib, ana endi bitta yurakchani bosib qo'ymasangiz bo'lmaydi.